Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. YouTube kuzatuvchilari, Instagram, xullas internet tarmog'ida barcha kuzatuvchilar, mana sizlarga aytgan videoda davomini qo'ymoqchiman. Gullarimiz dekabr oyida videoga joylagan edim, YouTube'ga joylagan edim. Mana endi holat mana shu holatga keldi gullarimiz. Xudo xohlasa inshaalloh suvlarni qo'yib, dorilarni sepib, barcha ozuqalarni berib, Xudo xohlasa inshaalloh mana Alloh berardan qismasin zo'r holatga keldi inshaalloh. Endi ulamada yana bir video qilamiz Xudo xohlasa. Sreskada chiqqan Xudo xohlasa hammasini qilib boramiz Xudo xohlasa. Bismillah. Mana. Endi pikirovka qildirib yuboramiz ertaga Xudo xohlasa inshaalloh, havo yaxshi bo'lib tursa. Salomat bo'linglar.